Hop, hurmatli aka, assalomu alaykum. Shov-shuvli, barakano вещи sotunlarimiz keldi. Hamma kutgan edi, aka, bir oqligini ko'ringlar. Faqat hurmatli negativlar, uni so'rab qilayotganingizga mana jichcha oldim. Ko'rishingiz uchun mana oqligini ko'rsataman. Avvallab meni o'tib ketgan bundan tiqib qo'yaman, tushirayotgan kir bo'lmasligi uchun. Narxi 24 dollardan. Объем в общем VIP, VIP, sifat номер 1. 24 dollarga bunaqa sifatli un yo'q. Men реально aytyapman. Hozir sifatiga keladigan bo'lsak, men aytganman, yana bir marta aytaman, olganlar biladi. Somsachilar, ayniqsa uy bekalari bor, частный biznes qilayotgan keynaylar, tort pishirishadi, qayta-qayta so'rab yotishdi. Kelib qoldi shu baraka unlar. 24 dollarga bunaqa sifatli unni topish juda qiyin. Реально aytaman, juda qiyin. Объем VIP bemalol olsanglar bo'ladi 24 dollardan. Hop, akalar, klientlarimiz keldi mana 30 Samarqanddan, vodiydan. Ulgurib qolinglar, ulgurib qolinglar, bu bunaqa narxda sotib olish 24 dollardan aytaman endi. Ulgurib qolinglar, akalar.